Unda yangi Kia Sonet avtomobili olsangiz, agarda bunga toza benzin quymaydigan bo'lsangiz, motor pishadi. Shuning uchun bunga eng optimal yechim albatta propan qo'yish bo'ladi va propanni ham qo'yganda mana shunday yubileynisini qo'yish kerak. Ahamiyat berib qo'ysa, 47 Belorussiya balon poddelka balon bilan aralashtirib qo'ymang va zaprashniklarga обязательно termotrubka sentraliga temir qilib qo'yib berganmiz. Xo'p, oldi qismiga keladigan bo'lsak, bu motorga maksimum zo'r qilib yurg'izib beradigan blogimiz albatta Alex bloklari bo'ladi. Montajlarga ahamiyat berib qo'ysalar, zavod holatda yig'ib berganmiz. Xo'p, bu motorga maksimum davom etkazib beradigan ATK original reduktor. Buni ham poddelkasi birga biri bor, lyuks kopiyasi, o'shanga aldanib qolmang, farqini ko'rsatganmiz. Original xomitlar va suv sirkulyatsiyalari обязательно pechkadan olingan. Nima uchun pechkadan olishlik shart deb aytayapmiz? Chunki agarda pechkadan suv sirkulyatsiyasini olsangiz, reduktorda yaxshi suv sirkulyatsiya bo'lib, yaxshi qizgani hisobiga proyekt berishi ham, yurishi ham ideal bo'ladi. X original farsunkalar va original xomitlar va hid chiqarmaslik uchun original fragment ishlanganlar va bir donagina anarazli filtr qo'yib berganmiz. Ko'pchilik monograsni qo'yishni ham xohlaydi. Xohlasa monograsni ham qo'yib beramiz, lekin men bu fragment ishlanganlar ulam bo'lib ketadi monograsni qo'ysangiz. Har qanday turdagi avtomobillarga siz xohlagandek yuqori sifatda propan va metan ustunovka qilib beramiz. Har doimgidek sizga aytamiz, siz sifatga talashing, biz sizni mashinangizni sifatli holatda propan va metan ustunovka qilib beramiz. Oldi qo'yilgan jihozlarga 100% 1 yil garantiya, balonga esa 10 yil. Bu videoni Kia Sonet borlarga yuborib qo'ying. Ha, aytgancha bizda har bir zapchast qo'lingizga ushlab ko'rsatiladi. Ya'ni men bu Farsunka X original deganimiz bilan bu zavod Xitoy bo'ladi. Xitoydan keladi, lekin Xitoyda poddelka varianti emas. Biz haqiqatda aytamiz, hech nimani bekitmasdan, ochiq oydin aytamiz, ma'qul kelsa keyin ustunovka qilib beramiz. Bu Alex blogimiz deganimiz, bu Polsha 100 talik original blog. Atikir degan reduktorimiz bu Turkiyani original varianti bo'ladi. Kimgadir mana shunaqa halol, ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, biz sizga taklif qilamiz, tanlovda adashmaymiz. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, obuna bo'lishni unutmang.